Vaksinasini o'zim qilib beraman. Xudo xohlasa, kommentariyada bitta rahmat aytib qo'ysa bo'ldi. Joni sog'miz. Akalar, xudo xohlasa bugunga faqat Mana buni 3 million yo'q. Hop. 2 million 900 ham yo'q. Hop. Keyin siz obunachilarimizga 2 million 800 ming so'mdan bor aka. 2 million 800 salomatligi zo'r. Bitta zo'r tomoni, O'zbekiston bo'ylab доставка si ham bepul bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab доставка si ham bepul. Narxi ham o'ta qulay kelgan, xudo xohlasa, o'shaning uchun ham to'la. Ha, Qurbonlikka deysiz ham kelsa, xudo qo'ysiz qaytishmaydi. Qaytishmaydi. Qurbonlikka so'rashadimi? Ana Shundan- kommentariyalarıngizni o'qiyapman. Xudo xohlasa Bundan birorta oldingi videolarni so'ramay turibdi. Bundan so'rayapman, qahramon. Bo'ldi, 3 million 400 ming so'mdan. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, akalar, xudo xohlasa videoni oxirigacha kuzatib boring. Inshaalloh zo'r. 2 million 700 mingdan tortib, xudo xohlasa qo'ylarda kattalardan bor, inshaalloh. Dollarda desangiz dollardasi bor. Videoni oxirigacha kuzatib boring. Yetkazganimizcha chiqazganmiz. Xudo xohlasa ona bola desangiz ona bola, qisir desangiz qisir, bo'g'oz desangiz bo'g'oz. Qurbonlikka qo'chqorlarda zo'ridan kelgan, narxi 2 million 750 ming so'mdan boshlanadi. Xudo xohlasa oldindan bitta like bosib, videoni oxirigacha kuzatib boring. Inshaalloh kimga qanaqa qo'y kerak bo'lgan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqasiz. Xudo xohlasa vodiy bo'ylab Toshkent, O'zbekiston bo'ylab yetkazib beraveramiz. Assalomu alaykum, Abror bloger kanalini ashaddiy obunachilari va akalarim, ukalarim. Mana bugun biz video съёмка damiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani shu mashhur O'zimchilar qishlog'i, Sora qishlog'idan video съёмка mizni boshlamoqdamiz. Akalar, xudo xohlasa oldindan bitta like bitasizlar, to'g'risizlar, xudo xohlasa like arziydigan video bo'ladi degan umiddamiz. Shu har doimgidek o'rtog'imizda Quroqsizdan shu Qahramonjonni hamma tanib bilib yurgan Qahramonjonni Assalomu Quroqsiz alaykum. video съёмка mizni boshlamoqdamiz. Qahramonjon. Murodbek, xush kelibsiz, charchamasdan. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa bugun yangi partalar keldi. Juma kuniga xayrli va barakotli bo'lsin deya chiroyli qilib video съёмка qilamiz. Xudo xohlasa hamma qo'y bilan ta'minlaymiz bugun. Zo'rlardan kelgan, Murodbek. Xohlasa juma aksiyasi bo'ladi, Juma qahramon aksiyasi bugun. bo'ladi. Xudo xohlasa qo'ylarni ham xudo xohlasa zo'rlari ketdi, qahramon. Bir qator ko'rsating, o'zi barcha janob qo'ylar kelgan. Xohlasa. Ularni qarang, mashalloh. Akalar, xudo xohlasa bittadan like bosib qo'ying, like arziydigan qo'ylar ekan, xudo xohlasa bir-biridan chiroyli qo'ylar ekan, qahramon. Buni soni nechta, qahramon? Soni 27 bosh. Soni 27 bosh. 7 bosh, qo'chqor bari. Hammasi qo'chqor, pichma haftasi yo'q. Yo'q, pisma, hafta kasal kusali yo'q. Xudo xohlasa sog'lom narsalar. Sog'lom narsa, kasal shunday bo'lmaydi aslida. Kasal kusal emas, qahramon, qarang. Qo'ylar hammasi o'ynoqlab yurgan qo'ylar ekan. Hammasi o'ynoqlab yurgan, hammasi o'sha haligi soriq qo'ylardan. Soriq qo'ylar. Ha, birortasi haligi qulog'imiz to'lib qolgan jaydarashak qo'ylardan emas. Hammasi bo'ladigan g'ajlardan. Katta yirik qo'chqorlarga dam beradi, lekin yosh oyligi 5-6 oylik xolos. Yoshini 5 5 6 oylikka beramiz. 5-6 oylikka beriladi. Lekin qurbonlikka Yo'q. Qurbonlikka tavsiya qilinmaydi. Qurbonlikka xudo xohlasa o'zi mana chorshanba kuni hayit deb e'lon qilindi bugun jumada. Ha, lekin to'g'ri kelmaydi. Chorshanba kungacha endi bular 6 oylik chiqadi, chiqmaydi bilib bo'lmaydi. To'g'ri. Lekin xudo xohlasa qo'rani bo'shatishadi-yu, mana o'rnida zo'rini tashlab qo'yishadi. Tashmadi. To'g'ri. Qo'rani bo'shatishadi. Bu soni 25 dedik. 25 bosh, 27 bosh. 27 bosh, bir qo'ra qo'y. Bir qo'ra, hammasi qo'chqor variantida. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor, hammasi yemoq ichmoq sog'lik salomatligi zo'r. Bitta zo'r tomoni, O'zbekiston bo'ylab доставка si ham bepul bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab доставка si ham bepul. Narxi ham o'ta qulay kelgan, xudo xohlasa, o'shaning uchun ham o'ta bon bo'ladi. Narxini ham birov aytib ketaylik, qahramon. Hammasi bir joy yorishadi. Mana buni 4 million emas, evda 4 milliondan kam qo'yishgan yo'q. Mana buni 200 ming so'mdan kam berishadi, 3 million 800 ming so'mdan bor ekan. 3 million 800 ming 3 million so'mdan. 800 Xayri so'mdan. bor. Hammasini bir joyga olsa kami bor, xayri bor emas. 3 million 800 ming so'mdan kami bor. Kamini birov o'tib keting, qahramon. Yo'q, qo'ydi, bir qator ko'raylik mana. Bo'ldi, mana 100 dan o'taman, 3 million 700 ming so'mdan ko'rsating qo'yiladi. 3 million 700 ming so'mdan. Hammasini olsa 3 million 700 ming so'mdan. Bor bor. 12 ta viloyatga ketaveradi. 12 ta viloyat bemalol mana qarang, o sariqlarni. Qo'yga gap yo'q. Qo'y zo'r, qahramon. Xudo xohlasa hammasi kuchli qo'y. Birontanda ajratadigan yo'q ichida. Endi bo'yvasida chichimcha farq bo'lishi mumkin. Chunki 75 плюс minusga beraman. 75 плюс minusga Qo'y beraman. zo'r, qahramon, hammasi qo'yda ayblaydigan joyda yo'q. Ha. Osilgan, posilgan, sholpi dumbasi yo'q. Hammasi hammasi uzunligi ham kuchli qo'y. zo'r qo'ylardi. Bu lekin Ha. xayrini bilsangiz, qahramon. 3 million 700 ming so'm o'zi zo'r narx bo'ldi. Zo'r narx. Bo'ldi, Abror mana bloger buni kanali uchun chiqdim deganlar uchun qarang, bitta bomba qiling. 27 dona. Hop. Mana buni 7 tasini tanlab oladi qizig'i 3 million 700 ming so'mdan. Hammasini bir joyga olsa 3 million 600 ming so'mdan. Joningiz bor omon. 3 million 600 ming so'mdan ketdi mana. Ha, agar 7 tadan kam olishmaydigan bo'lsa 3 million 700 ming so'mdan 100 ming plyus bor xolos. Ha, Tanlab olish agar- 3 million 700 dan. Yo, 7 ta olsa kamida. Chunki qo'yda molalarni siz ham 4 millionga bermaysiz-da. To'g'ri. 4 millionliklari ham bor. Keyin o'shani 5 tasini qilaylik. 5 ta Yo, olsa 3 million yettita 700 dan qarang. ketdi. Abrarbek, juda Yettita oshib ketadi. Zo'rlari ko'p mana. 1, qahramon, 2, 3, sizga- 4. O'zingiz ham ko'rib turibsiz. Ko'pchilik bilmaydi, qahramon. 3 million 700 ming so'mdan 5 ta olishadi, ketaveradi. Baraka. Hech gap yo'q. Akalar, xudo xohlasa narxlar talash tortish sizlar uchun. Xudo xohlasa 3600 ming so'mni hammasini olsang, 5 ta olsang 3700 ming so'm. Albatta, katta aka tanlov olar ekansizlar. Tavsiya qilaman, xudo xohlasa telefon qiling, aloqaga chiqing, tepasiga kelib ko'ring. Tavsiyam tepasiga kelib ko'rib, xudo xohlasa Qahramonjon 24 soat 24 ga 7 aloqadasizlar. Ha, Telegramda like tashlab bering, boshqa bo'lsa behijolat, xotirjam. Xotirjam. Telegramdan nomerlarga aloqaga chiqishaveradi, laketchilar bemalol tashlab beriladi. Mabodo kelib ko'rib ololmaydiganlarga xotirjam telefon qilishaversin. Bitta olishsa ham sotaman. Bitta olsa ham Bitta olishsa ham sotaman. Joning sog' bo'lsin. Xudo xohlasa kechqurun kelsa ham sharoitlar bor ko'ring. Bemalol. Цвет lar bor, qo'lida xudo xohlasa chiroyli qilib ko'rsatilaveradi. Agar bo'lmasa ham keyingi partiyamizga navbat beramiz. Ha, biz ikkinchi partiyamizga navbat berdik. Ikkinchi partiyamizga xudo xohlasa qo'ramni to'ldiraman deganlar uchun mana Qahramonjon sog'liq suluvlari ekan. Sog'liq suluvlardan to'ladigan variantda. Xudo xohlasa soni nechta, Qahramon? Soni 25 bor. Soni 25 bosh. Hammasi sog'liq variant. Hammasi sog'liq. Sog'liqni ham xudo xohlasa garishkalardan ekan, Qahramon. Yomonlardan. Hammasi Ha, toza hisori qaranglar akalar mana. Quloqlari aytar qulog'ini o'lcha. Hozir qulog'i hali yo'q qoldi, Qahramon. Lekin qulog'i hamma narsaga javob beradigan qo'llar ekan, qarang. Birortasi mujmal yo'q. Bunda yoqmaydigani yo'q ichida. 25 bor. Qator mana ko'ringlar mana akalar. Xudo xohlasa danak sog'liqlar. Xudo xohlasa videoda ham ko'rib turgan odam o'zi bilsa kerak. Tushunadigan odam xudo xohlasa mana qo'yni farqiga biladigan akalar mana tavsiya. Tushunmaydigan odamlarga ham mana tavsiya aka. Xudo xohlasa Bilmaganlar bilmagan o'zi biladi. Ha, qo'ylarni Holati zo'r gaplar. o'ta zo'r. Soni Soni 25 bor. Soni 25 bosh. Yosh oyligini buni ham o'sha 5 oylik plyus minusga beradi. 5 oylik plyus minusga beriladi. Bolalar 6 oylik ham xotirjam chiqaveradi, xudo xohlasa hammasini undan To'qliga o'tib qolgan ekan, Qahramon O'tib mana. Endi o'sha 5 5-6 oylik olishaversan. 5-6 oylik Ha. plyus minusda. Разница si o'sha 1 oy ag'da-g'ilada. To'g'ri. Xudo xohlasa hammasi masalan bo'yvasi ham masalan 75 ga ham bor, 70 ga ham bor. Ha. 70 plyusga beraman. Bitta yarimta kichkinasi bo'ladigan bo'lsa, u ham qo'radan chiqayotganda bir xil bo'lib chiqaveradi. Qahramon buni ham Ha. доставка si. Доставка si O'zbekiston bo'ylab bepul Ya bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab qilib berasiz. Xudo xohlasa bepul tarzda yetib boradi. Akalar telefon qilishga shoshilib turibman. Hozir aytilgan narxlar akalar xudo xohlasa ulgurmay qolasizlar. Birinchi Aytding. Telefon qilgan odam oladi, xudo xohlasa akalar. Qo'ylar Asli uncha-muncha qo'chqorga ham dam beradigan qo'ylardan. Dumbasi ham osilgan sosilgani yo'q ekan. Sog'liqda shunisiga akalar e'tibor beringki, endi o'zimiz bilganimizcha aytamiz, Qahramon. Albatta, to'g'ri aytyapsiz. Dumbasi osilgan qo'y qochish qiyin bo'ladi ekan. Lekin hammasi mana qo'ylar qaranglar, orasi ochiq. Hammasi Ikka dumbasi ekan, ha? Dumba variantidan xudo xohlasa qochishga ham uncha qiyin bo'lmaydi. Bo'ladi, bunday Abrabek afg'on qo'ylarni ham bunday dumbasi pastga osilgan bo'ladi-yu. Ha. Lekin, ularni ham qochiradi, lekin ularsiga qiyinroq bo'ladi. Qiyin bo'lar ekan. Ha, ba'zilari ular xudo xohlasa avgustga borib qo'chqorni zo'rini qo'yishsin inshaalloh. Yanvar, dekabr, yanvarlarga qo'ydi, zo'rini tug'ib beradi. Qo'y 5 oyda tug'adi. Avgustda qochsa, sentyabr, oktyabr, noyabr, dekabr, yanvar. 5 oy, yanvarni o'rtalariga 5,5 oyda qo'y tug'adi xudo xohlasa. Avgust boshida qo'shib qo'yishaversin xudo xohlasa. O'ta zo'r. Hammasi yaltira yaltir ekan, o'zi to'laydigan toza hisorisini olaman, ko'paytiraman. Qo'roq qilib boqaman deganlarga mana akalar tavsiya qilaman, xudo xohlasa Qahramon endi buni asosiy narxida. Bitta narxini ham bitta bomba qilib bering, Qahramon. Xudo xohlasa narxi qulay bo'ladi. 25 boshda hammasini bir joyga olishadi. Xudo xohlasa bu yildan keyin eng kamida 50 ta bo'ladi, bo'lmasa 75 ta bo'ladi deydi Bitta Majda. Narxini bomba qiling. Narxini mana buni 3,5 million so'mdan bor ekan. Joningiz sog'. 3,5 million so'mdan. Hammasi bir joyga ketaveradi. Katta 12 ta viloyatga. Akalar telefon qiling, xudo xohlasa xayrisi bor. Xudo xohlasa bor, kami bor deylik. Kami bor. Xudo xohlasa kamini o'zi beradilar akalar. Asosiy telefon qiling akalar. Asosiy telefon qilishda. Xudo xohlasa xayri. Qahramon, keling bitta. Buni ham 3,5 so'rayman. so'rlar. Buni ham so'rayman, Qahramon. Ya endi siz juda oshib Abrabek o'zi yaxshi o'lyapsiz. Obunachilar uchun Qahramon bizni yangi kanal bilasiz, a? Hop. Xudo xohlasa Har safar yengil har qo'yyapmiz. safar yengil qo'yyapsiz. Bundoqda Shundan kommentariyalarningizni o'qiyapman. Xudo xohlasa bundan birorta oldingi videolarni so'rayman turibdi. Bundan so'rayapman, Qahramon. bo'ldi 3 million 400 ming so'mdan. Joningiz omon. 3 million 400 ming so'mdan ketdi mana. Akalar telefon qiling, xudo xohlasa aloqaga chiqing, ishingiz bitadi. Keyingi partiyamizga navbat beramiz. Mana akalar biz 3-partiyamizga ham xudo xohlasa navbat ber. 3-partiyamizga chaqmoqlaridan ekan, Qahramon. Xudo xohlasa chaqmoq zo'rlaridan. Chaqmoq zo'rlaridan ekan. Va qo'y zo'r, qo'ydan narxi zo'ridan. Narxi ham bomba bo'ladi. Bomba qilib berasiz. Haqiqatdan ayda-bayda bo'lmaydigan. Qani narx. bitta Kutishadi-yu. Masalan, Internet platformasini portlatib tashlaychi. Xudo xohlasa soni 19 ta. Soni 19 ta. 4 ta sovlig'i bor. 4 ta sovlig'i bor. 16 15 ta qo'chqori bo'ladi o'shanda. 15 ta qo'chqor. 15 ta qo'chqori bor. O'zbekiston bo'ylab доставка si bepul, yemoq ichmog'iga bir hafta yo'q. 10 kun sinab olishaveradi. 10 kunga berasiz bular. Xudo xohlasa 10 kun sinab olishadi. Jonim sog'. Bir ertasi 30 ham qaytarib berishadi. Hech gap yo'q. Mana qo'ylarni holatini qarang, ideal holatda. Yemoq ichmog'i zo'r, haqiqatan qo'yga уверен bo'lib ishonadigan voy. Harom bo'ladi. Yoshini necha? Yosh oyligini 4 oylik плюс минус ga beraman. 4 oylik плюс минус ga beraman. Bundan oldingi partiyalarni ukalarini desak ham bo'laveradi. Ukalari desa ham bo'laveradi. 4 oylik плюс минус ga beriladi. Qarangda, Abrabek, ikkita ham 3 ta 3,5 oylik atrofida bo'lishi mumkin. Lekin 5 oyligi ham ko'p bo'ladi. 5 oyligi ham ko'p. Bitta narxi bo'ladi. Bomba bo'ladigan vaziyatda ular. Ketdim. Hozir mana uni qarangda. Hozir bir oyimiz ham 30 kun. To'g'rimi? Bir oylik ag'bag'ida farq qiladigan bo'lsa, bu qo'yni shunday qo'raga borib qamashadi. 6 oy zo'r boqishadi. Qo'radan chiqayotganda birortasini ajratisholmaydi. Qaysi biri 5 oylig'ida, qaysi biri 4 oylig'ida deyishmaydi. Bu qo'ylar hammasini sog'liqni desa sog'liqni, qo'chqor desa qo'chqorni legendalardan. Mana qo'yni qarang, holatini, qorinlarni qarang. Hammasi kuchli va. Buni qo'y qarang. To'pponchalarni qarang. Mana. To'pponchalar. Mana bu qo'ylarni maqtamay, qo'ylar o'zi videoda ko'rishyapti, bilishyapti qanaqa qo'ylar. Biz narxi bilan bitta bomba qiling. Narxni aytdingiz. Narx ayda-bayda bo'lmaydi, aytyapman-ku. Qani? Bomba bo'ladigan narx bo'ladi. Qarang. Qancha qo'yyapti? 3,5 million, 3 million 200, 3 million 300, 3 million 100 qo'yyaptimi? O'shalardan ham arzon bo'ladi. Qo'lda beringda. Qani? Ammo sekinroq aytamiz. 3 million so'mdan 3 million so'mdan bor baraka. 3 million so'mdan hammasini bir joyga olsa ketdi. Jonim sog' bo'lsin, akalar, obunachilar, tasodifiy ko'rayotgan hojatda hojonalar. Voy, sizlar ham sekingina telefon qilib qo'yinglar. Boshqaga tashlaymanda bu videoni. Sizdan oldin olib qo'yadigan narx bo'ldi. Xudo xohlasa, akalar, 3 million so'mdan to'g'risi xona qo'ylar, katta qo'ylar. Borbek, bularni mana Qahramon, bu пиар miyar emas. Mana qo'yni qarang holatini. Mana shu qo'y xudo xohlasa 73-74 chiqadi bo'yi. Hop. Mana ko'rib oldi-da. 002 ekan. 002 ekan. Ha. Bu almashtirib qo'yilmaydi. Borgan Borganda ham ketadi qo'y 3 million bo'ladi. so'mdan. Telefon qilishsin, mana bu 19 ta deyapmizmi? Xudo xohlasa bitta qo'shib 20 ta olaman deysa, 3 million so'mdan yana bitta qo'shib beraman. Ketdimi? 3 million so'mdan. Qo'chqor deysa qo'chqor, sog'liq deysa sog'liq qo'shib beraman. Ana. Hammasi bir xil ekan. Ajratagani yo'q ekan. 3 million so'mdan akalar telefon qiling, xudo xohlasa olib qo'ying. Baraka topadigan qo'ylar ekan. Narxi ham xudo xohlasa o'ta zo'r bo'ldi. Qulay bo'ldi, ha? Mana. Qarang. Bitta yana bitta aytaman. Hop, sarig'imiz qochib ham ketgan ekan Arashan parodamiz. Xudo xohlasa bitta narx aytyapman, 3 million so'mdan. Bitta yana bonus qilib beraymi? Ukol, vaksina hammasi meni bo'ynimda. Bitta ukolni bizda, bizni o'zimiz mana bu saroyda veterinar ko'pligi uchun 35 mingga qilib beradi. Lekin o'zlariga borsa 50 mingdan kam qilishmaydi. Mana bu ukol vaksinalari Bor beriladi. Akalar, xudo xohlasa bugun videomiz o'ta bo'lakcha, o'ta zo'r, yaxshi kayfiyat bilan bo'ldi akalar. Telefon qiling, 3 million so'mdan. Доставка si ichida kiradi. Ham sizga ukol vaksinalari da bonus. Qarang, Hech gap yo'q. ketdi. Bag'i ham 3 million, bag'i ham. Bag'i ham shuni, bag'i ham shu. O'rtasini Qizig'i. bo'lib oldim desam. O'zlari bo'lib olsa ham qiziq. Ey, gap yo'q. Akalar, telefon qiling, xudo xohlasa bugun aynan bugun qo'ya oladigan narxlar bo'ldi akalar. Telefon qiling. Xudo Tanlab olish xohlasa. narsaga aytib qo'yinda, qarang. Kel. 5 ta olishadi. Hop. 19 ta deyapman. 5 tasini shunday zo'rini. Mana shu mana. Mana ikkita zo'ri mana ketdi. Hop. Mana yana 3 ta shunaqa zo'rini qo'shib olishadi, 100 ming so'mdan qo'shib berishadi. 3 million 100 ming so'm. 10 ta olsa 3 milliondan beraman. Ketdi mana. Akalar, xudo xohlasa telefon qiling. Telefon qiling. Xudo xohlasa ishingiz bitadi. Bu qo'ylar 3 million so'mdan. Zo'r akalar. Telefon qilsangiz bo'ldi, xudo xohlasa. Keyingi partiyamizga navbat beraveramiz qahramon bo'lsa. Partiyamizga xudo xohlasa navbatni beramiz. Qanaqa qo'ylarimiz bor qahramon keyingi partiyamizga? Ha, xudo xohlasa keyingi partiyamizga bir 4 ta 5 ta zo'rini chiqazamiz. Lekin qo'chqorni zo'rlardan, qurbonlikqa so'ysa ham bo'ladiganlardan, ona bolani zo'rlardan bor. Xudo xohlasa bo'g'oz desa bo'g'oz, qisir desa qisir, zotka desa zotka bor. Qo'yda mana bu tomonlar ham qo'ylar to'la. Ha, Qurbonlikka deysiz ham kelesida xudo qo'ysiz qaytishmaydi, ha, qaytishmaydi. qahramon. Qurbonlikka so'rashadimi? Ha, ana nari tomonda qo'ralarda naval qo'y bor. Xudo xohlasa bugun o'zi shom bo'lib qolyapti, kech bo'lyapti. Imkon qadar tezroq video syomkani chiqazamiz. Kimga qanaqa qo'y kerak bo'lgan bo'lsa, ukam menga zotga yoki qurbonlikka yoki to'yga desin, inshaalloh ishlarni bitirib beraman. Gap yo'q. Zotga ham mana arashanlardan bor ekan, Xudo qahramon xohlasa zotga hammasidan bor ekan. zo'rlardan bor. Bu tomonda ham bor. Bu tarafda ham qo'y xudo xohlasa serop ekan. Kelgan odam qaytmas ekan, xudo Qaytmaydi, xohlasa. xudo xohlasa Bo'lmasa telefon aka telefon qiling. Ha, qaysi qo'ydan kerak desangiz, xudo xohlasa hammasidan bor ekan. Xudo xohlasa bo'lmasa keyingi partiyalarimizga navbatni berdik biz. Mana akalar, biz 4-partiyamizga oq yuz, oq tumshuq, oq qulog'idan qidirganmiz. Mana akalar, xudo xohlasa. Qahramon bular qo'chqor sovliq. Qo'chqor, shu to'rrovi ham. To'rrovi ham qo'chqor. Qo'chqor variantidan. Sariqlarni qarang, oq quloq, oq tumshug'idan. Xudo xohlasa hammasi o'sha Hammasi. rostga bolalar Bolalari ham simjun bular. toza hisori. Simjunlardan. Bashidasi yaltirab, basha jun chiqmagan. Qo'y bo'lsa o'sha toza anaqa zoti bor, qo'y o'zi shunaqa bo'ladi qahramon. Xudo xohlasa, voy, yoshi ham sho'ylik atrofida, lekin bu bo'yvaslarni qarang. Sutga to'yib ajragan mana. Dumbalari ham tik dumba hammasi. Osilgan sholpisi yo'q ekan. Yo'q, xudo xohlasa o'ynoqlab turgan qo'ylar. Soni 4 bosh. Soni 4 bosh. Ana. Yosh oyligi necha beramiz qahramon? Yosh oyligini 3 oylik atrofida beraveraylik. 3 oylikka beramiz. 3 oylikka beramiz, xudo xohlasa yem olishmog'i bir hafta 10 kun sinab olishaveradi. Hafta 10 kun sinab olishaveradi. Xudo xohlasa xotirjam. Qo'yda holatlari zo'r. Mana qo'ylarni qarang. Bo'ylari ham 65 ga bo'ladi, men 60 ga beraman. Sarig'i ham shu narxda ketaveradi. Narxida. Bitta bizda har doim bu haligisi sariq oqi bir maqasi yo'q. Ketaveradi. Ketaveradi, narxi bir xil bo'ladi. Bu dastlabkasi qayergacha bo'ladi? Vodiy bo'ylab Toshkentgacha bepul bo'ladi. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha ketaveradi. Ha, chunki aytiladigan narx o'ta yengil bo'ladi. Buni narxini aytishimdan oldin o'zi telefon qilsin. Narxi necha bo'ldi dedingiz, o'zingiz telefon qildingiz, telefon qaytardingiz deyishadi, bo'ldi, tamom. Tamom. Ha, bittasi kirib ketib qoladi, qaytib Sen chiqadi. narxini aytsa, narxini aytib ketavering qahramon. Yo, bu to'rttasini bir joyga olishadi. Hop. Chiroyli qilib qarang. Mana buni 3 million yo'q. Hop. 2 million 900 ham yo'q. Hop. Keyin siz obunachilarimizga 2 million 800 ming so'mdan Bor baraka. 2 million 800 ming so'mdan. ketaveradi. Gap yo'q. Shundan lekin so'ragan uyaldim. Gap yo'q. 2 million 800. 2 million 800 ming so'mdan akalar mana qo'ylarni bozorga chiqsangiz bermaydi. To'g'risi, hamma yoqqa solishtirib ko'ring. Hamma kanallarga YouTube'da hammasini solishtiring, lekin mana 2 million 800 ming so'mdan. yo'q. Bunaqalarni bermaydi akalar. Mana, Telefon qiling, xudo xohlasa 11 million 200 ming pul bo'ladi. 11 million 200 ming so'm pul bo'ladi. To'rtta qo'ya olishadi. To'rtta qo'y ketaveradi. Hammasi qo'chqor. Hammasi Bir-biridan qo'chqor. chiroyli sifatli qo'ylar. Bir haftasi osilgan sosilgan. Yemaydigan, ichmaydigan, kasal kusal emas, pul arzon bo'lgan akalar, xudo xohlasa garantiyasini berishadi. Bir 10 kunga bering pullarni qahramon. Va muammo yo'q, 15 kun ham olishadi. 15 kundan olishaveradi. Qo'yga Qo'y- ishoniladi. Ishonchli. Ya'ni narxi arzoni, kasal qo'y boshqasi emas. Yo'q. Kuyar emas. 2 million 800 ming so'mdan So'mdan. 11 million 200 ming so'm ketdim, 200 mingini kechdim, 11 million so'mga 2 million 750 ming so'mdan bor baraka. Ularga to'rtta qo'y kirib boradi. Toshkentgacha bepul dastavkasi bor, ukol vaksinasini o'zim qilib beraman. Xudo xohlasa kommentariyada bitta rahmat aytib qo'ysa bo'ldi. Joni sog'miz. Akalar, xudo xohlasa bugunga faqat qo'ya oladigan kun bo'ldi. Akalar, telefon qiling. Xudo xohlasa shoshiling. Biz yo masalan keyingi partiyalarimizga navbat beraveramiz qahramon. Bugunga yetarli bo'lsin. Bugunga o'zi shov qoldi. Xo'p. Hammasini aytib o'tganingizdek bor. Bor. Telefon qilsa, Telefon qilsa yana bo'ldi. bolasidan, bo'g'ozidan, Qurbonlikka ham bor. Qurbonlikka ham zo'rlardan bor. Bir Hammasi. qatorda hozir video o'chirib turasiz, Qur'onni o'zini ham ko'rsatib ketaveramiz. Qurbonlikka so'rasa ham turadi, haligi odamlar vaqtini ko'p egallamay. Telefon qilsa hammasidan videolarni tashlab beraverasiz. Tashlab beraveramiz. Bo'ldi. Mana. Akalar, bo'lmasam biz keyingi video syomkalarimizni ko'rishguncha xayr, xudo xohlasa. Akalar, bittani like, obuna bo'lishni unutmanglar. Akalar, har doim shunaqa arzonlari Abror blog kanalida bo'ladi. Xudo xohlasa yo'qotib qo'ymaslik uchun bittadan like, bitta obuna tugmachasini bosib qo'ying. Akalar, biz keyingi videolarda ko'rishguncha.